Assalomu alaykum, Bekjan medianing ashaddiy muxlislari. Bugun biz Shahrituzda akalar murabbiyning makoniga keldik. Mana BMWdan qolishmaydigan murabbiylarni ko'ryapmiz. Mana bolalarni qarang. Prama zavoddan kelyapti noldan. Ular tayyorlab nima qilyapti? Hozir sizlarga narxlarni tanishtiramiz. Akalar bu yerda 10 ming somondan bor, 11 ming somondan bor. Mana katta-katta 12 ming somon, 13 ming somondan bor katta-kattalar mana baquvvatlari. Yana bu yoqda kabinasi borlar bor hozir ko'rsatamiz. Mana kabinasi borlar bor, oynasini ham tozalaydi mana, suv sepadi bemalol. Qoidaviy, qarachi, qishda haydasa bo'ladi sezonda. Cho'tki sizlarga tavsiya qilamiz. Mana akkumulyatorlar polni noldan bor. Bu yoqda ham kattalar bor. Mana bu ham 13 ming somon. 10 ming somondan 13 ming somongacha yaxshi murabbiylar bor. Sizlarga yaxshilarni ko'rsatamiz. Mana bu yerda katta-kattalar bor ekan. Bayroq bilan mana haydalmaganlar, pachkalari bor hali. Xo'p. Telefon nomerlar nechida? Hozir aytamiz. Bu yoqda hozir noldan kelganlar bor. Videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, telefon nomerini aytamiz, narxlarni bemalol ko'rasizlar. Mana bu yerda Promay zavoddan kelayotgan joylari bor. Mana balonlar, qoidaviy komplekti bor. Mana bular shunday kelar ekan, bular tayyorlab qoidaviy qilib beradi sizlarga, yuradigan qilib. Biz sizlarga yaxshi joy tavsiya qilyapmiz akalar. Arzon narxda Shahrituzda adres, hozir telefon nomerini aytamiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Jeliko'l rayon bo'ladimi, Qabadiyon, Shahrituz, Lo'bay joyga dastavkasi bor ekan. Xohlasangiz o'zlaringiz ko'rib, bemalol kelib olishingiz mumkin. Akalar, videorolikimiz mana shundan iborat edi. Bitta like bosib qo'yingizlar, kanalga obuna bo'lingizlar. Ko'rishguncha.